Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi radio aloqaning fizik asoslari. Eng sodda radioning tuzilishi va radio lokatsiya. Kitob daftaringizni tayyorlab, bugungi mavzuni daftarga yozib oling. Radio aloqa. Biz kundalik hayotimizda radio, televizor, telefon aloqalardan foydalanamiz. Bugün siz bilan ana shu aloqalar tarixi, yaratilish tarixi bilan tanishib olaylik. 1888-yil Genrich Gers tomonidan vibrator yordamida elektromagnit to'lqinlar hosil qilindi. Genrich Gers faqatgina elektromagnit to'lqinlarni hosil qilib qolmasdan, balki uni qabul qiluvchi antennani ham yaratdi. 1890-yil Fransuz fiziki Brenli elektromagnit to'lqinlarni qabul qiluvchi qurilmani yaratdi. Bu qurilmani Kairer deb atadi. Ya'ni elektromagnit to'lqinlar ko'zga ko'rinmaydi. Ularni tarqalayotganini sezmaymiz. Uni qabul qilib, uni faqatgina xossalaridangina biz o'rganishimiz mumkin. Ana shunday qabul qiluvchi qurilmani yaratdi. Bu Kagerer deyiladi. Kagerer ichiga ikkita elektrod tushirilgan shisha naydan iborat bo'lib, uni ichi ko'mir kukuni bilan to'ldirilgandir. Mana bu elektromagnit to'lqinni qabul qilgan vaqtida ko'mir kukunlari bir-biriga jipslashib yopishadi. Ular bir-birigidan ayrilgan holda, ya'ni kukun holatida bo'lganda qarshiliklari juda katta bo'ladi. Lekin elektromagnit to'lqin natijasida bir-biriga jipslashib yopishgan holatida esa uning qarshiligi bir necha ming barobariga kamayib ketadi. Endi keyingi to'lqinni qabul qilishi uchun uning qarshiligini yana orttirish kerak bo'ladi. Mana bu yerda endi Kagerer ikkinchi marta yana boshlang'ich holatiga qaytarilishi kerak bo'lar ekan. 1895-yili 7-may kuni Rus injener fiziki Popov tomonidan birinchi radio aloqa o'rnatildi. U Kagererdan foydalandi va Kagererdagi ko'mir kukunlarini yana qaytadan birinchi ishchi holatiga qaytarish uchun elektr qo'ng'iroq tizimidan foydalandi. Qo'ng'iroqning to'qmoqchasini Kagererga uladi va qo'ng'iroq jiringlagan vaqtida u Kagererni silkitadi va Kagererdagi yopishib qolgan ko'mir kukunlar yana qayta ajralib o'zining boshlang'ich holatiga qaytadi. Mana shunday qilib, birinchi yaratilgan elektro, ya'ni radio priyomnikni yaratdi. Popov o'zining birinchi ixtirosini 1895-yil 7-may kuni namoyish etdi. Elektromagnit to'lqinlarni hosil qiluvchi qurilmani bir kemaga o'rnatdi, qabul qiluvchi qurilmani esa ikkinchi kemaga, ya'ni radio uzatgich va radio priyomnik deb atadi. Ular orasidagi masofa taxminan 5 kilometrlar atrofida bo'lgan. Mana shuning uchun har yili 7-may kuni radioning tug'ilgan kuni sifatida butun dunyoda nishonlanadi. Bir 1913-yilda elektromagnit to'lqinlarni hosil qiluvchi generator ixtiro qilindi. Bunga qadar Popov tomonidan tajribalar juda ko'p marotaba takrorlangan. Ya'ni 1901-yilda bu masofani u 150 kilometrga yetkazdi va okeanda ikkita kema o'rtasida radio aloqani o'rnatishga muvaffaq bo'ldi. Lekin Popov yaratgan bu qurilmalar yordamida juda uzoq masofalarga elektromagnit to'lqinlarni tarqatishni iloji yo'q. Chunki elektromagnit to'lqinlar juda kuchsiz bo'lib, ko'p uzoq masofalarga tarqalmas ekan. 1913-yilda so'nmaydigan elektromagnit tebranishlar generatori ixtiro qilinishi ana shu masalani yechimi bo'ldi. Ya'ni juda kuchli chastotadagi, yuqori chastotadagi elektromagnit to'lqinlarni uzoq masofalarga uzatish imkoniyati tug'ildi. Ushbu rasmda elektromagnit to'lqinlarni uzatish va qabul qilish tizimini kuzatishingiz mumkin. Masalan, tovushni qabul qilib, uni uzoq masofaga uzatish uchun birinchi navbatda gapirayotgan odam mikrofonga gapirish kerak. Mikrofon esa tovush to'lqinlarini elektromagnit tebranishlarga aylantirib beradi.
Mikrofon yordamida qabul qilingan bu elektr tebranishlari juda kuchsiz bo'ladi. Uni uzoq masofaga tarqatib bo'lmaydi. Buni endi kuchaytirish uchun generatordan, ya'ni kuchaytirgichdan foydalaniladi. Generatorda ishlab chiqarilgan kuchli, ya'ni chastotasi yuqori bo'lgan elektromagnit tebranishlar bilan tovush tebranishlardagi elektr tebranishlar bir-biriga qo'shiladi. Mana bu ikkalovini bir-biriga qo'shish esa modulyatsiya deb ataladi. Qo'shilib kuchaytirilgan to'lqinlar endi antenna yordamida, ya'ni tarqatuvchi antenna yordamida butun sfera bo'ylab fazoga tarqatiladi. Endi bu tarqalganda uni ko'z bilan ko'ra olmaymiz. Endi uni qabul qiluvchi antenna kerak. Ikkinchi sistemada xuddi shunday qabul qiluvchi antenna bo'lib, uning kirish qismida tebranish konturi mavjud. Siz avvalgi darslarda tebranish konturining tuzilishi bilan tanishgansiz. U yerda L induktivlikga ega bo'lgan g'altakdan va o'zgaruvchan sig'imli kondensatordan iborat. Kondensatorning sig'imini o'zgartirish natijasida kelayotgan to'lqinning chastotasiga moslanadi. Ya'ni qabul qiluvchi antenna o'ziga qabul qilishni xohlagan radio aloqadagi uzatilayotgan signallarnigina qabul qilar ekan. Mana bu signallar qabul qilish antennasi yordamida kirish konturiga uzatiladi, lekin bunday yuqori chastotadagi tebranishlarni inson qulog'i eshitmaydi. Ana endi bu ichidan inson qulog'i eshitadigan bo'lgan tovush chastotasidagi past chastotali elektromagnit tebranishlarni ajratib olish kerak bo'ladi. Ajratib olish esa demodulyatsiya yoki detektorlash deb ataladi. Detektorlash vazifasini hozirgi kunda yarim o'tkazgichli diodlar bajarib beradi. Mana shunday qilib ovoz karnayi yordamida biz endi mikrofonga uzatilgan insonni yoki o'sha tovushni eshita boshlaymiz. Chastotalari bir xil bo'lganligi uchun aynan o'sha tovush eshitiladi. Eng sodda radio priyomnik. Eng sodda radio priyomnikning sxemasi ekranda ko'rib turibsiz. Bu juda ham sodda radio priyomnik bo'lib, asosiy qismlari bilan tanishib olaylik. Birinchisi antennasi. Antenna yordamida elektromagnit to'lqinlarni qabul qilinadi. Demak, qarang, radio aloqani o'rnatish uchun avval elektromagnit to'lqin tarqatadigan qurilma kerak, ya'ni bu radio uzatgich deyiladi. Ikkinchidan esa bu radio uzatilgan elektromagnit to'lqinlarni qabul qiluvchi qurilma kerak. Bu esa radio priyomnik deyiladi. Priyomnik degani qabul qiluvchi degan ma'noni bildiradi. Har ikkalovi ham antenna orqali bir-biriga ulanadi. Radio uzatgich tarqatgan elektromagnit to'lqinlarni radio priyomnikning antennasi tutadi. Ya'ni tebranish konturidagi o'zgaruvchan sig'im yordamida o'sha chastotaga moslanadi va rezonans hodisa sodir bo'lishi natijasida aynan shu to'lqinni tuta boshlaydi va uni kirish qismidagi tebranish konturiga uzatadi. Demak, tebranish konturi esa L induktivlikka ega bo'lgan g'altakdan iborat va o'zgaruvchan sig'imli kondensatordan iboratdir. Bu yerda strelka belgisini qo'yilishi sig'im o'zgaruvchan ekanligini bildiradi. Bu qabul qilingan elektromagnit to'lqinlar chastotasi juda yuqori bo'lganligi uchun uning ichidan tovush chastotasiga moslarini endi ajratib olish kerak. Mana bu hodisa esa demodulyatsiya yoki detektorlash deyiladi. Detektorlash vazifasini VD bilan belgilangan yarim o'tkazgichli diod bajarar ekan. U detektorlaydi va past chastotali yuqori chastotali tebranishlarni ikkiga ajratadi. Yuqori chastotali tebranishlar S1 sig'imli kondensatorga uzatilsa, past chastotali tebranishlar esa telefonga uzatiladi. Demak, inson qulog'iga ulangan telefon orqali tovushni eshitadi, yuqori chastotali tebranishlar esa kondensatorga o'tadi. Mana bunday aloqa yordamida biz endi tovushlarni, musiqani va hokazo signallarni biz endi radio priyomnik yordamida eshitishimiz va mana shunday aloqalarni o'rnatishimiz mumkin bo'lar ekan. Radiolokatsiya.
Elektromagnit to'lqinlar yordamida o'rnatiladigan aloqa radio aloqa deb ataladi. Demak, radio aloqa birinchi bo'lib rus muhandisi Popov tomonidan kashf etilgan va unga parallel ravishda italyan muhandis olimi Marconi ham xuddi shunga o'xshash qurilmani ixtiro etgan. Hozirgi kundagi radio priyomniklar, televizion qurilmalar va boshqalar anchagina murakkab tuzilishga ega bo'lsa ham, lekin ularni asosiy qismlari o'sha birinchi yaratilgan priyomnikni qanday bo'lsa shunday tashkil etadi. Elektromagnit to'lqinlardan faqat radio aloqada emas, balki radio lokatsiyada ham foydalaniladi. Radio lokatorlar yordamida turli xil obyektlargacha bo'lgan masofalar juda aniq hisoblab topish mumkin. Buning uchun radio lokatorlar uzatgichdan va qabul qiluvchi qismlardan iborat bo'ladi. Elektromagnit signallarni chiqaradigan qismi uzatgich deyiladi. U obyektga qarab jo'natiladi. Obyektga urilib qaytganidan keyin esa buni priyomnik, ya'ni qabul qiluvchi qismi qabul qilar ekan. Bu holatda elektromagnit to'lqinlarning qattiq jismlardan qaytish hodisasidan foydalaniladi. Masalan, olaylik oygacha bo'lgan masofani aniqlash kerak bo'lsin. U holda radio lokator yordamidan oyga qaratib elektromagnit signal jo'natiladi. U oyga boradi, uriladi va orqaga qaytadi. Qaytgan signal qayd etiladi va qanchadan keyin qaytganligi vaqtni aniqlanadi. Ya'ni bu vaqt agar t ga teng bo'lsa, elektromagnit to'lqinning tezligi esa yorug'lik tezligiga teng, ya'ni s ga teng bo'lsa, masofani topish uchun bu masofani 2 ga bo'lishimiz kerak. Ya'ni tezligini vaqtga ko'paytiriladi va 2 ga bo'linadi. Masalan, oyga bo'lgacha bo'lgan masofa l deb belgilansa, bu yo'lni elektromagnit to'lqin 2 marotaba bosib o'tadi. Shuning uchun 2 ga bo'lamiz. Samolyotlar osmonda uchib ketayotgan samolyotlarni qancha balandlikda, qaysi yo'nalishda va qanday tezlikda harakat qilayotganini ham radio lokatorlar yordamida aniqlash mumkin bo'ladi. Radio lokatorlarni harakatlanuvchan qilish uchun yuk mashinalarini tepasiga ham o'rnatish mumkin bo'ladi. Butun sfera bo'ylab tarqalayotgan elektromagnit to'lqinlarni tutish uchun radio lokatorlar sfera, yarim sfera shaklida yasaladi. Bugun sizlar bilan radio aloqaning asosiy fizik tushunchalari bilan tanishdik. Birinchi yaratilgan eng sodda radio priyomnikni tuzilishi va ishlash mexanizmini o'rgandik. Mavzuni mustahkamlash uchun masala yechib ko'raylik. 4-chi mashqning 2-chi masalasi. Agar radio lokatordan obyektga yuborilgan signal 400 mikrosekunddan so'ng qaytib kelsa, obyekt radio lokatordan qanday masofada joylashgan? Berilgan t barobar 400 mikrosekund. Mikrosekunddan sekundga aylantirish uchun 10 darajasi minus 6 ga ko'paytiriladi. Virgulni ikkita xona suramiz, 4 ni hosil qilamiz va 10 darajasi minus 6 dan minus 4 ga o'zgaradi. Ya'ni 4 ko'paytirilgan, 10 darajasi minus 4 sekund hosil bo'ldi. Elektromagnit to'lqin tezligi 3 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekundga teng. L masofani topishimiz kerak. Formulasi L barobar tezlik vaqtga ko'paytiriladi, chiqqan natija esa 2 ga bo'linadi. Yechish L barobar kasr chizg'i suratida 3 ko'paytirilgan 10 darajasi 8 metr taqsim sekund ko'paytiriladi 4 ko'paytirilgan 10 darajasi minus 4 sekundga. Sekundlar qisqarib ketadi, natijamiz metrda chiqadi. 4 ni 2 ga bo'lamiz. 2 3 karra 2 esa 6 ni hosil qiladi. 10 darajasi 8, 8 dan minus 4 ni ayiramiz. 10 darajasi 4 qoladi. 6 dan keyin esa demak 4 ta 0 yozamiz. Hosil bo'ladi 60000 metr. Buni kilometrga aylantirish uchun 1000 ga bo'lsak, 60 kilometrga teng bo'ladi. Demak, javob yozib qo'ying. Obyektgacha bo'lgan masofa 60 kilometrga teng bo'ldi. Bugungi mavzu tushunarli bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling.
Birinci topşırıq, mavzunu okuş ve savollariga cevap yazış. Derslikte 87 bet. İkinci topşırıq, bu masala. Bugün geçilgen masaladan faydalangan holda ushbu masalani ishlab ko'ring. Agar obyektdan qaytgan radio signal radio lokator antennasiga 200 mikrosekunddan keyin qaytib kelgan bo'lsa, u holda obyekt radio lokator antennasidan qanday masofada joylashgan? Topshiriqlar tushunarli bo'lsa, shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha, xayr. Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugungi darsimiz mavzusi aniq integralni hisoblashga doir misollar yechish. Bugungi darsimizda ham bir necha aniq integrallarni hisoblashga harakat qilamiz. Demak, birinchi misol. Aniq integral ko'rinishi quyidagidan iborat bo'lib, biz uni yechishni boshladik. Demak, avval suratdagi x kvadrat plus 2x plus 4 ifodani quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. So'ng suratdagi ifodani maxrajdagi x plus 1 ga bo'lib yuboramiz. Ya'ni yig'inni ko'rinishda ifodalab oldik. Bilamizki, x plus 1 ning kvadrati hamda x plus 1 o'xshash xatlarni ixchamlashtirib, quyidagi holatda aniqladik. İkinci qismida esa 3 taqsim x plus 1. Bunda o'zgarmas ko'paytuvchini integral belgisi tashqarisiga chiqarish mumkin bo'ladi. Demak, birinchi integralimizning natijasini ushbu ko'rinishda yozib olishimiz mumkin. İkinci integralimiz natijasini esa quyidagi holatda yozib olamiz. So'ng yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarni x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Demak, avval biz berilgan birinchi holatda yuqori chegaradagi bir qiymatni qo'yib oldik. Natijada 1 taqsim 2 plus 1 hosil bo'ldi. İkinci, ya'ni quyi chegaradagi 0 qiymatni qo'ysak, bizda 0 hosil bo'ladi. İkinci qismiga o'tsak, 3 ko'paytiruv x plus 1 ning natural logaritmi berilgan bo'lib, biz yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarni qo'yib chiqamiz. Natijada quyidagi holatda ayirma hosil bo'ladi. So'ng ushbu holatda hisoblab javobimizni 3 taqsim 2 plus 8 ning natural logaritmi ko'rinishda belgilaymiz. Navbatdagi ikkinchi misolimiz. Misolimiz sharti quyidagicha. Shunday a va b sonlarni topingki, berilgan fx funksiya uchun ushbu tenglik o'rinli bo'lsin va berilgan aniq integral natijasi 7 ga teng bo'lsin, ya'ni shartni qanoatlantirsin. Demak, bizdan a va b qiymatni aniqlash so'ralmoqda. Buning uchun avval fx funksiyadan foydalangan holatda uning hosilasini olamiz. Demak, hosila olish mavzusini eslab olaylik. Bunda hosila olgandan so'ng berilgan bir qiymatni x ning o'rniga qo'yib chiqsak, natijamiz 2 ko'paytiruv 2 ning natural logaritmi ko'paytiruv a ga teng bo'ldi. Bilamizki, yuqorida shart asosida berilgan edi, uning natijasi 2 ga teng edi. Natijada a ning qiymati 1 taqsim 2 ning natural logaritmi hosil bo'ldi. A ning qiymatini topib oldik. Endi esa b ning qiymatini topishga harakat qilaylik. Buning uchun aniq integralni hisoblaylik. Bilamizki, fx funksiyaning ko'rinishi masala shartida berilgan. Biz uni yozib oldik va berilgan a ning o'rniga yuqorida hisoblagan qiymatni qo'ydik. Natijada aniq integralni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Avval aniqmas integral mavzusiga murojaat etib, ushbu ko'rinishda javobni qabul qilamiz va aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarini x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Natijada quyidagi holatda yoziladi. Bundan berilgan yig'indi 7 ga teng bo'ldi. U holda noma'lum b ning qiymatini topish uchun quyidagi ko'rinishda yozib olamiz. Demak, javobimiz a ning qiymati 1 taqsim 2 ning natural logaritmi, b ning qiymati esa ushbu holatda aniqlanadi. Navbatdagi misolimiz.
Bunda ham biz aniq integralni hisoblash orqali ushbu tengsizlikni yechishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni tengsizlik bajariladigan barcha b sonlarni topishimiz kerak. Avval biz aniq integralni hisoblab olaylik. Buning uchun ko'rib turganingizdek, qavs ichida 4-4b ayirmadan umumiy ko'paytuvchi 4 ni qavsdan tashqariga chiqarib oldik va aniq integralni hisoblash uchun ushbu aniqmas integral natijasiga ega bo'ldik. Endi esa yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarni qo'yib chiqamiz. Avval 2 qiymatni qo'yib oldik. Uning natijasi quyidagi holatda yoziladi. So'ng undan ayiramiz. Quyi chegaradagi bir qiymatni x ning o'rniga qo'yib chiqqanimizni. Ya'ni u qavs ichida quyidagi holatda yoziladi. O'xshash xatlarni ixchamlashtirgan holatda bizda quyidagi tengsizlik hosil bo'ladi. Natijada yana o'xshash xatlarni ixchamlashtirishdan so'ng umumiy holda b kvadrat minus 6b plus 9 kichik yoki teng 0 tengsizlik hosil bo'ldi. Biz ushbu tengsizlikni yechish uchun b minus 3 ning kvadrati kichik yoki teng 0 ko'rinishda yozib olamiz. Bilamizki, ushbu tengsizlikni yechimini quyidagi holatda aniqlashimiz mumkin. Demak, b minus 3 teng 0 bo'lsa, b ning qiymati 3 ga teng bo'ldi. Demak, javobimiz b teng 3 ga. Navbatdagi misolimiz. Bunda ham biz aniq integralni hisoblash orqali ushbu tengsizlikni yechishga harakat qilamiz va tengsizlik bajariladigan barcha b ning birdan katta bo'lgan qiymatlarini qiymatlarni aniqlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun avval keling aniq integralni hisoblaylik. Demak, berilgan b minus 4x ifodadan aniqmas integralni topib olaylik. Uning natijasini quyidagi holatda yozib olamiz. So'ng aniq integralni hisoblash uchun yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarni x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Demak, yuqori chegarasida b turibdi, biz uni qo'yib oldik, shunda b kvadrat minus 2b kvadrat hosil bo'ldi. Undan ayiramiz, quyi chegarasidagi qiymat 1 bo'lsa, x ning o'rniga qo'yib olsak, b minus 2 hosil bo'ldi. Natijada o'xshash hodlarni ixchamlashtirib olamiz va ushbu tengsizlik holatiga keltiramiz. Demak, b kvadrat minus 4b plus 4 kichik yoki teng 0. Biz ushbu tengsizlikning yechimini quyidagi holatda qabul qilishimiz mumkin. Demak, b ning qiymati 2 ga teng bo'ldi. Bundan esa misolning javobi kelib chiqadi. Navbatdagi misolimiz. Qanday a ning 0 dan katta bo'lgan qiymatlari uchun biz ushbu tengsizlik bajarilishini ko'rsatishimiz kerak. Buning uchun avval biz berilgan aniq integralni hisoblashimiz kerak. Demak, y darajasida x ning aniqmas integralini topishga harakat qilaylik. Uning natijasi quyidagiga teng bo'ldi. So'ng aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarini x ning o'rniga qo'yib olamiz va bizda ushbu tengsizlik hosil bo'ladi. Y darajasida a ifodani biz biror t o'zgaruvchi bilan belgilab olaylik. Natijada t orqali ifodalangan tengsizlik hosil bo'ldi. Bu tengsizlik esa quyidagi ko'rinishga keltiriladi. Berilgan tengsizlikni yechishga harakat qilamiz. Demak, suratdagi ushbu kvadrat uchxatni ko'paytuvchilarga ajratib oldik. So'ng sonlar o'qida ushbu tengsizlikni qabul qiluvchi ildizlarni qo'yib oldik va oraliqlarga ajratib ishoralarni aniqlab chiqdik. Natijada tengsizlikning yechimi quyidagi holatda topiladi. Biz esa yuqorida belgilab olgan t ning o'rniga y darajasida a ifodani olib kelib qo'yamiz. Natijada birinchi holatda, ya'ni t minus 1 taqsim 2 hamda 0 oralig'ida bo'lsa, y darajasida a ni olib kelib qo'ysak, quyidagi holatda yoziladi va bunda a ning qiymati haqiqiy sonlar to'plamiga tegishli bo'lmaydi. Natijada t 2 dan katta bo'lgan holatda t ning o'rniga y darajasida a ifodani olib kelib qo'ydik va logarifm
Mavzusiga ko'ra biz A'ni quyidagi holatda aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Demak, A qiymat uchun ushbu yechim o'rinli va javobimizni quyidagi holatda qabul qilamiz. Tushunarli bo'lsa, navbatdagi misolimiz. 6-misolda ham biz berilgan aniq integralni hisoblashimiz kerak bo'ladi. Avval biz integral ostidagi y darajasida minus x plus 1 ning kvadratini hisoblashimiz kerak. Buning uchun yig'indining kvadrati formulasidan foydalanamiz. Demak, kvadrat darajaga oshirib oldik. So'ng aniqmas integralni hisoblab, aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarni x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Natijada yuqori chegaradagi qiymatini qo'yib chiqsak, quyidagi holatda aniqladik. Undan ayramiz quyi chegaradagi qiymatni qo'ygan natijamizdan. Natijada umumiy holda javobimiz minus 1 taqsim 2 y darajasida 2 minus 2 taqsim y plus 7 taqsim 2 javobga erishamiz. Navbatdagi misolimiz. Bunda ham biz aniq integralni hisoblash uchun ushbu ko'rinishda berilgan ifodani quyidagi holatda yozib olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 10 darajasida x ko'paytiruv 2 darajasida minus x ko'paytmani biz kasr ko'rinishida yozib oldik. Bilamizki, 10 darajasida x ni 2 darajasida x ko'paytiruv 5 darajasida x ko'rinishida yozib olishimiz mumkin. Surat hamda maxrajdagi bir xil ifodalarni qisqartiramiz. Natijada integral ostida bizda 5 darajasida x ifoda hosil bo'ladi. Bundan aniqmas integralni olamiz va aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarini x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Va quyidagi holatda aniqlaymiz. Demak, ko'rib turganingizdek, 5 ning darajasida minus 1 1 taqsim 5 ga teng bo'ldi. 5 ning darajasida minus 2 esa 1 taqsim 5 ning kvadratiga teng bo'ldi. Ushbu ayirmani hisoblasak, umumiy maxraj berish orqali 4 taqsim 25 qiymatga ega bo'ldik. Va uni 1 taqsim 5 ning natural logarifmiga ko'paytirsak, javobimiz 4 taqsim 25 ko'paytiruv 5 ning natural logarifmi holatda aniqlanadi. Navbatdagi misolimiz. Berilgan integralni hisoblashimiz kerak. Bunda ham integral ostidagi ifodaga o'zgartirish kiritaylik. Demak, ko'rib turganingizdek, suratdagi yig'indini maxrajdagi ifodaga bo'lib yuboraylik. Ya'ni berilgan kasrni ikki ifodaning yig'indisi ko'rinishida yozib olamiz. Bilamizki, 6 darajasida x plus 1 ni 6 darajasida x ko'paytirib 6 ko'rinishida yozish mumkin. So'ng 6 darajasida x ni 2 darajasida x ko'paytiruv 3 darajasida x ko'rinishida yozib olish mumkin. Natijada ushbu yig'indining har ikki qismidagi o'xshash hadlarni ixchamlashtiramiz. Shu o'rinda eslatib o'tayin, umumiy o'zgarmas ko'paytiruvchi, ya'ni 1 taqsim 6 ni integral belgisi tashqariga chiqarib oldik. Natijada quyidagi holatda yozib olamiz va berilgan kasrli ifodadan daraja ko'rinishiga o'tkazib olamiz. So'ng aniqmas integral natijasini yozib oldik va aniq integralning yuqori hamda quyi chegaradagi qiymatlarni x ning o'rniga qo'yib chiqamiz. Va yuqori chegaradagi qiymatni x ning o'rniga yozib oldik, so'ng undan ayiramiz quyi chegaradagi qiymatni x ning o'rniga qo'yib olganimizdan. Natijada javobimiz quyidagi holatda topiladi. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda ham siz bilan aniq integral mavzusiga doir bir necha misollar yechimini ko'rib o'tdik. Sizga mustaqil topshiriq sifatida darslikning 104-sahifasida berilgan 45- va 46-misollarning ushbu topshiriqlarini yechish beriladi. Darslarimizni kuzatishda davom eting, sog'omon bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Omonmisiz? Bormisiz? Darsimga tayyormisiz? Sizni ko'rib shod xurram, xursandman bugun men ham.
Aziz o'quvchilar, bugungi ona tili darsiga tayyormisiz? Unda boshladik. 11-sinflar uchun ona tili darsi. Bugungi mavzuyimiz talaffuz va imlo. Yangi mavzuni boshlashdan oldin o'tgan darsda egallagan bilimlarimizni bir esga olib olamiz. O'tgan darsda biz siz bilan bayonnoma matnini qanday yozish, ish qog'ozlari, ish hujjatlari uchun qanday so'zlar, qanday leksik, morfologik, sintaktik birliklar kerakligi haqida gaplashgan edik. Ish yuritish kitobidan turli yig'ilish, kengash va boshqa tur anjumanlarining borishini, majlis qatnashchilarining chiqishlari va ular qabul qilgan qarorlarni aniq, siqiq holda qayd qiluvchi rasmiy hujjat bu bayonnoma hisoblanadi. O voqelikning o'rni, vaqti va holati haqida ma'lumot berish bilan birgalikda qarorlarning to'g'ri qabul qilinganligini tekshirish va ularning bajarilishini nazorat qilishga imkon beradi. Doimiy ish quruvchi organlar, ilmiy kengash, hay'at va boshqalar, shuningdek, vaqtinchalik ish quruvchi organlar, konferensiyalar, yig'ilishlar, anjumanlar, komissiyalar faoliyatlarida albatta bayonnoma yozilishi kerak. Bayonnomani yozishni taklif qilish kotibning asosiy vazifalaridan biridir. Bayonnoma turli organlarning doimiy kotiblari tomonidan tuziladi va rasmiylashtiriladi. Vaqtinchalik ish quruvchi organlar majlislarida esa yig'ilish jarayonida saylangan kotib aynan shu ishni bajaradi. Matnni tinglang. Matn nihoyasida berilgan so'zlarning talaffuziga e'tibor qarating va eslab qoling. Yangi mavzuni aynan birinchi mashq bilan boshlaymiz. Bunda Fasohat Gulshani nomli matn berilgan. Matnni tinglaysiz. Matn nihoyasida berilgan so'zlarning talaffuziga e'tibor berasiz. Fasohat Gulshani. Tarixiy manbalarda qayd etilishicha Alisher Navoiy istiqomat qilgan uy Unsiya deb atalib, o'z davrida chin do'stlar, ijod ahli, ustoz va shogirdlar uchun dilbar suhbatlar oshyoni, ezgulik, xayru ihson hamda ilm ma'rifat maskani bo'lgan. Ahli toliblar kamoloti uchun u zot bunyod etgan madrasalardan biri Ixlosiya deb yuritilgan. Hazrat Mangu qo'nim topgan musallo maydoni esa ezgu niyatlar, xayrli duolar qilinadigan pok ko'ngillar sajdagohi sifatida ma'lum va mashhurdir. Buyuk bobokalonimiz nomlari bilan atalguvchi milliy bog'imiz ichra Hazrat siymosi nur taratib turgan muazzam go'shada bunyod etilgan adiblar xiyoboni bilan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasining yangi oq va ko'rkam binosiga boqib, faxr va shukronalikda ko'ngildan ezgu niyatlar o'tadi. Bu go'sha kim? Bu go'sha kim dil bahr olar muanbar ziyoratgoh bo'lgay. Sohib kim Hazrat Navoiy, demak kim saodatgoh bo'lgay. Misli musallodik ahli ko'ngiliga sajdagoh bo'lgay. Bunda pok qalbla kelganlar anga o'zi guvoh bo'lgay. Bul adiblar xiyoboni ko'ring qanday nurxonadir. Mudom bahor yashnab turgan bog'i eram gulxonadir. Ayvonida Hazrat duo qilib turgan pirxonadir. Pok ko'ngillar nur sochguvchi munavvar sayilgoh bo'lgay. Davr nizomin il adl etgan zot azmin haq ham qo'llagay. Davron ili duosiga monandi ijobat yo'llagay. Ko'ngillarda so'z gullasa jismi jon vatan gullagay. Odamiy orzumand elga bu joy bir sajdagoh bo'lgay. Tavsiya etilgan so'zlarga e'tibor qarating. Unsiya, istiqomat, oshyon, botir, ashor, xayrxoh, bog'i eram, muanbar, saodatgoh, musallo, shukronalikda qo'llagay. Ushbu so'zlarning yozilishi, ya'ni imlosiga e'tiborni qaratasiz, sababi bundan keyin bajaradigan mashqlaringiz bevosita mana shu so'zlar asosida qurilgan.
Hazrat Alisher Navoiy abadiy qo'nim topgan Musallo maydoni va Toshkentdagi Milliy bog'da tashkil qilingan Adiblar xiyoboni o'rtasida qanday bog'liqlikni ko'ryapsiz? Matnga e'tibor berib o'qigan bo'lsangiz, aynan bu savolga javob berish sizga og'irlik tug'dirmaydi. Fikringizni she'r misollariga tayanib izohlang. Darsligimizdagi 1-2 mashqqa e'tibor qarating. A. Talaffuzidagi tovush o'zgarishi imloda aks etmaydigan, yozilganidek aytilmaydigan, ya'ni o'qilmaydigan so'zlarni aniqlang. Ya'ni matndagi talaffuzida tovush o'zgarishi imloda aks etmaydigan so'zlarni alohida guruhlaysiz yoki yozilganidek aytilmaydigan yoki o'qilmaydigan so'zlarni alohida guruhlab yozishga harakat qilasiz. Aynan mana bu holat yuzaga kelishi mumkin. Kitob talaffuzda, kitob tarzida, ya'ni oxirgi tovush bo'lgan b jarangli undoshining jarangsiz jufti bilan p shaklida aytilishi uchraydi. Lekin imloda har safar kitob tarzida, oxirda b jarangli undoshi ifoda etilgan holda yoziladi. Vaqt so'zi vaqt tarzida talaffuz etiladi. Sababi chuqurtilorqa undoshlari hisoblangan q, x undoshlari talaffuzda yaqinligi sababli talaffuzda q, x deb talaffuz etilsa-da yozuvda, ya'ni imloda vaqt tarzida yoziladi. Futbol so'zi boshqa tildan o'zlashgan bu so'z d shaklida talaffuz etilgan etilsa-da, ya'ni teskarisi, oldingi so'zlarda jarangli undosh jarangsiz holda talaffuz etilgan bo'lsa, bu so'zimizda jarangsiz undosh jarangli deb talaffuz etiladi. Bunga sabab esa T'dan keyin kelayotgan B jarangli undoshi hisoblanadi. B jarangli undoshining talaffuziga yaqinroq bo'lgan D tovushini talaffuz etish orqali yoziladi, lekin imloda futbol tarzida ifoda etiladi. Iqtisod iqtisod, baland baland, go'sht go'sht shakli ham xuddi shu tartibda yozilishi. Bog' boqqa bog'ga bor boribdi boribdi. E'tibor qarating. Bog' so'zning asosi. G jarangli undoshi bilan tugayapti. Talaffuzda boqqa tarzida jo'nalish kelishiga qo'shimchasi qo'shilganda boqqa tarzida talaffuz etilsa-da, imlosida esa bog'ga tarzida yoziladi. Bor so'ziga o'tgan zaman qo'shimchasi qo'shilganda ibdi shaklida qo'shilganda ibti shaklida talaffuz etilsa-da jarangli ko'rinishida yoziladi. Nazariy matn. Nutqda ikki xil so'z tovush o'zgarishiga uchrashi mumkin. Ya'ni nutqimizda ikki xil shakldagi so'z tovush o'zgarishiga uchraydi. Birinchisi o'zlashma so'zlar, ya'ni boshqa tildan o'zimizga o'zbek tiliga o'zlashgan so'zlar hisoblanadi. Ikkinchisi esa o'z tilimizdagi qo'shimcha qo'shilgan so'zlar hisoblanadi. Ko'pgina o'zlashma so'zlar asos holatida talaffuzi va imlosi jihatidan farqlanadi. Kitob kitob, vaqt vaqt, futbol futbol, iqtisod iqtisod, baland baland, go'sht go'sht. Demak, yuqoridagi slaydimizda ko'rsatilgan bu so'zlar boshqa tildan o'zlashgan, o'zimizning talaffuzimizga moslab olganmiz, lekin aslidagidek yozilishi haqidagi qoida hisoblanadi bu. Bu tovush o'zgarishi o'zbek tili imlo qoidalariga ko'ra yozuvda aks ettirilmaydi. Esda saqlang. O'z tilimizdagi ayrim so'zlar esa qo'shimcha olganda tovush o'zgarishi sodir bo'ladi. Bu o'zgarishlarning ayrimlari yozuvda aks etadi. Yosh yasha, ong ongla. Yosh sifat so'z turkumiga a fe'l yozuvchi qo'shimchasini qo'shish orqali asosda o unlisi qo'shimchaning ta'sirida a ga aylanib ketadi va yozuvda xuddi shunday ifoda etiladi. Ong so'zi ot so'z turkumiga la fe'l yozuvchi qo'shimchasini qo'shish orqali angla so'zi hosil bo'ladi. Ya'ni la qo'shimchasi ta'sirida asosdagi o unlisi a ga aylanadi, xuddi shunday ifoda etiladi. Ba'zilari esa talaffuz qilinganidek yozilmaydi. Bog' boqqa bog'ga, bor boribdi boribdi. Buni yuqoridagi slaydimizda ham tushuntirib o'tib ketdik. Demak,
O'zlashma so'zlardagi tovush o'zgarishida ham, o'z qatlam so'zlardagi qo'shimcha qo'shilganda yuz beradigan tovush o'zgarishlarida ham imloda yozuvda aks etadigan va yozuvda aks etmaydigan holatlar mavjud bo'ladi. O'z qatlam so'zlarining o'zak holatida tovush o'zgarishi yuz bermaydi. O'zak holatidagi tovush o'zgarishi o'zlashma so'zlarga xos hisoblanadi. Darsligimizdagi 3-chi mashqqa e'tibor bering. 3-chi mashqda test berilyapti. Javobingizni izohlaysiz. Imlosi to'g'ri yozilgan o'zlashma so'zlar qatorini aniqlashga harakat qilamiz. Birinchisi, kamoloti, unsiya, sayilgoh, ilmu ma'rifat, musallo. E'tibor bergan bo'lsangiz, kamoloti so'zida xatolik bor. K'dan keyingi A unlisi, talaffuzda M'dan keyingi O, L'dan keyingi O unlisi ta'sirida O'ga yaqin aytilsa-da yozuvda A de yoziladi. Demak, birinchi testimizdagi xatolik mana shu. Ikkinchisi, muanbar, kamoloti, ixlosiya, oshyon, shukronalik. Muanbar so'ziga e'tibor qarating. Muanbar so'zidagi B'dan oldingi N tovushi B lablangan undoshi ta'sirida M dey talaffuz etilsa-da, aslidagidek N ko'rinishda yoziladi. Bu o'zbek tilidagi shanba, yakshanba kabi so'zlardagi B dan oldingi N tovushiga ham tegishli hisoblanadi. Keyin ixlosiya so'zida ham bo'g'iz undoshi emas, chuqurtlarqa X undoshi bo'lishi. Demak, bu yerda ham xatoliklar mavjud. Ikkinchi testimiz, ikkinchi javobimiz ham xatolik hisoblanadi. Uchinchisiga e'tibor bering. Bog'i eram, xayrxoh, ashor, oshyon, munavvar. Bu yerdagi xatolik. Xayrxoh so'zidagi birinchi undosh bo'g'iz undoshi emas, chuqurtlarqa undoshi bo'ladi. Ashor so'zida birinchisi a unlisi, bu yerda esa chiziqcha emas, tutuq belgisi bo'ladi. Oshyon so'zi munavvar so'zlari to'g'ri yozilgan. Va nihoyat oxirgi javobimizga e'tibor qaratamiz. Muanbar so'zi aynan bu ko'rinishda emas, mana bu ko'rinishda yozilishi kerakligini bilib oling. Kamoloti so'zi bu ko'rinishda talaffuz etilsa-da, aynan mana shu holatda yoziladi. Shukronalik so'zi to'g'ri yozilgan, ixlosiya so'zi to'g'ri yozilgan, sayilgoh so'zi to'g'ri yozilgan. E'tibor bergan bo'lsangiz, sayilgoh so'zi yedan keyin i unlisi talaffuz etilsa-da, lekin yozuvda ifoda etilmaydi. Menimcha siz ham to'g'ri javobni topdingiz, to'g'rimi? Qaysi gapning mazmunini fikrlar zanjiridan uzilib qolgan? Juda chiroyli bir mashq, topshiriq berilyapti. Bir necha xil, ya'ni javoblarimizda A, B, C, D javoblarimizda bir necha xil ijodkorlarning fikrlari berilyapti. Aynan mana shu fikrlardagi begona fikrni, umumiy mazmunga begona fikrni topishimiz kerak bo'ladi. Fikrlar zanjiridan uzilib qolgan. A. Alisher Navoiyning kelib chiqishi baxshilarga borib taqaladi. Otasini kichkina baxshi deyishgan. Rashidiyning bu fikrlari aynan kim haqida gapirayotganligini biz shaxsidan bilib turibmiz. O'zbek adabiyotining so'z mulkining sultoni hisoblangan Alisher Navoiy haqidagi fikrlar edi. Ikkinchi fikrga e'tibor qaratamiz. Garchi oliy hazratga o'zidagi tab quvvati va qobiliyati ko'pligi jihatidan har ikki nav, ya'ni turkiy va forsiy she'rlar muyassar bo'lsa-da, uning tabi moyilligi forschadan ko'ra turkchada ortiqroq edi. Xondamir qalamiga mansub ushbu fikrlar aynan kim haqida ekanligini bildingiz. 10-sinf sinf ona tili darsligida aynan biz Xondamirning makorimul axloqidan berilgan fikrlar haqida tanishgan edik. Aynan shunda Navoiy haqida xuddi shu fikrlarni aytib o'tadi Xondamir. S javobga e'tibor qarating. Ulzot Chig'atoy sultonlarining eng sarasi va zo'r shijoatlisi edi. Hasan Xo'ja Nisoriyning bu fikrlarini balki o'qigandirsiz, balki o'qimagandirsiz. Lekin fikrlar zanjiriga sekin e'tibor qaratsangiz, hammasida ijodkor haqida yozilyapti, lekin Navoiyning sulton, xoqon, podshoh bo'lmaganligi sizga ma'lum. Aynan Chig'atoy sultonlarining eng sarasi degan fikrning o'ziyoq bu fikr Navoiy haqida emasligini anglatib turibdi. Demak, Hasan Xo'ja Nisoriyning bu fikri Navoiy haqida emas.
D javobga e'tibor qaratamiz. Hech kim turkiy she'rini undan yaxshiroq ayta olmagan va nazm durlarini undan yaxshiroq socha olmagan. Hakimshoh Qazviyning bu fikrlari yana buyuk ijodkor Alisher Navoiyga atalgan. Javobni aniqlab oldingizmi? Fikrlar zanjiridan uzilib qolgan fikr bevosita C javobdagi fikr hisoblanadi. Hasan Xo'ja Nisoriyning bu fikri Navoiy haqida emas. Darsligimizdagi 4-chi mashqqa e'tibor qarating. Berilgan so'zlardan talaffuzi va imlosi moslarini aniqlang. Namuna: admiral, parta. Admiral, Navoiy, domino, cross, parta, divan, sport, memoir, zamon, somon, biyobon, pomidor, idrok, xushxabar, snayper, premyera, baldoq, soddadil, ayrim, yig'loqi, kamomat, shafqat, saodat, muomila, boloxona kabi so'zlar berilgan. Ushbu so'zlardan talaffuzi va imlosi mos bo'lganinigina ajratib daftaringizga ko'chirasiz. Namunadagidek bajarishga harakat qiling. 5-chi mashqqa e'tibor bering. Izohli lug'at yordamida o'zlashma so'zlarning kelib chiqishi qaysi tilga mansubligiga ko'ra jadvalga joylashtiring. Kitobingizda jadval berilgan. Ushbu jadvalga berilgan so'zlarning izohli lug'at albatta izohli lug'at yoningizda bo'lsin. Izohli lug'atning kitob ko'rinishidagisini ham topsangiz bo'ladi yoki elektron variantda telefoningizga, smartfoningizga o'rnatib olsangiz ham bo'ladi. O'shandan aniqlab qaysi tildan o'zbek tiliga o'zlashganligini bilib olishingiz mumkin. Har bir guruhdagi so'zlarda nutqning qanday xususiyatlari namoyon bo'lganini izohlab bering degan topshiriq berilyapti. Jadval xuddi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Xo'p, jadvalda arabcha so'zlar bir ustun qilib yoziladi, kitob, maktab kabi. Fors, tojikcha so'zlar yana bir ustun qilib yoziladi, nodon, darvoza kabi. Xitoycha so'zlar xuddi yana bir ustun qilib bajariladi, shipon, manti. Rus tilidan o'zlashgan so'zlar esa samolyot, stol. Shu narsani yoddan chiqazmang aziz o'quvchilar. Hech bir til boshqa tillarning ta'sirisiz boyiy olmaydi. O'zbek tili ham bevosita o'z qatlam, ya'ni shevalardan, milliy tilimiz tarkibidagi so'zlardan boyish bilan birgalikda boshqa tillardan so'z olish orqali ham boyigan. Aynan boshqa tillardan o'zbek tiliga o'zlashib, bugungi kunda o'zimizning izohli lug'atimizda munosib o'rniga ega bo'lgan so'zlar matni berilyapti kitobingizda. Aynan shu so'zlarni siz balki boshqa tildan o'zlashganini bilmassiz. Mana shu jarayonda sizga izohli lug'at yordamga keladi. Darsligimizdagi 6-chi mashqqa e'tibor bering. Matn bilan tanishing, talaffuz va imlosi mos so'zlarni aniqlab yozing. Ustoz shoirning hijolatli ahvolga tushgani sababini izohlang. Bir kuni Mirtimir domlaning uyiga bordim. Domla o'zbek adabiyotini juda yaxshi biladigan zukko odam edi. Suhbat asnosida kabinetiga kirganimizda kitob javonining ko'zga yaqin yerida Pushkin, eng chekkada esa Hazrat Navoiyning suratlari turardi. Shunda men ajablanib. Bu qanaqasi bo'ldi domla? Vatanparvarligingiz qayerda qoldi? O'zbekning daho shoirini bir chekkaga surib qo'yibsiz, dedim. Domla bir necha soniya sukut saqlab turdi-da, keyin jilmayganicha men Pushkinga qarashga uyalmayman, chunki uning hayoti va ijodini o'rganganman. Hazratga qarashga esa uyalaman, sababi u kishining ijodini aql bilan ham, qalb bilan ham anglab yetganimcha yo'q, deb javob qildi. Mana shu gaplarni taniqli navoiyshunos olim Abduqodir Hayitmetovga aytganimda u kishi, garchi men butun umrimni Navoiy ijodini o'rganishga bag'ishlab etgan bo'lsam-da, bu ummon tubiga yetolgan emasman, dedi. Erkin Vohidov qalamiga mansub ushbu matnni o'qiganingizda sizda ham qalban g'urur uyg'ongan bo'lsa ajab emas. Darsimiz yakunida sizga mustahkamlash uchun savollar. Mustahkamlash uchun quyidagi savollar berilgan. Birinchisi, o'zlashma so'zlar talaffuzi qanday xususiyatlarga ega? O'zlashma so'zlar talaffuzining imlosidan farqlanishini qanday tarixiy asoslarga ega deb o'ylaysiz? Talaffuz va imlo munosabati turli nutq uslublarida qanday aks etadi? Ushbu savollarga javob berish orqali o'z bugungi olgan bilimlaringizni sinovdan o'tkazishingiz mumkin.
Keyingi topshiriqqa e'tibor bering. Ajratib ko'rsatilgan so'zlar talaffuz va imlosiga diqqat qiling. Juda chiroyli bir matn berilyapti. Ayniqsa Girmon degan Moskovga yetib qolganda yoppasiga olovol boshlandi. Uljon momo tunikun duo qiladigan bo'lib qoldi. Xudoyo, Zokirjonimni olma. Bittagina o'g'limni olsang, men qanday qilaman? Ammo hukumat Uljon momoning duosiga qararmidi? Moskovni nemis olaman deb turganda birovning bolasi bittaligiga qarab o'tirarmidi? Stalin yo g'alaba yo o'lim deb turganda hukumat odam ajratarmidi? Endi Uljon momo Dilmurodni poylaydigan bo'lib qoldi. Ho, Dilmurod pushta. Zokirjonimdan xat xabar bormi? Bolaginam Germonni yirtishlatib qaytadi. Komandirlari zo'r medal beradi hali. Nasib bo'lsa ko'chani to'ldirib keladi. Momoginang aylansin sendan. Matnni o'qiganingizda ajratib ko'rsatilgan so'zlarning talaffuzi va imlosiga e'tibor qarating. Talaffuzda qanday bo'lsa, imloda xuddi shu tartibda ifoda etilgan. Aslida imlo me'yori bo'yicha bu to'g'rimi? Esingizda bo'lsa, nutqning madaniyligi sifati haqida gaplashganimizda, nutqning madaniyligida shevaga oid so'zlardan boshqa so'zlarni, boshqa tildan o'zlashgan so'zlarni o'z tilimizda talaffuzda qanday bo'lsa, xuddi shunday olib kelish badiiy maqsad, estetik maqsad bilan ifoda etilardi. Matnda estetik maqsadni bajargan bu so'zlar aslida imloda qanday yoziladi? Shunisiga e'tibor qaratasiz. Darsimiz yakunida sizga mustaqil bajarish uchun topshiriqlar. Quyidagi topshiriqlar sizga mustaqil bajarish uchun berilyapti. Internet manbalaridan foydalanib, adabiyot sohasida davlat mukofotlariga sazovor bo'lgan 3 nafar shoir va yozuvchilar haqida ma'lumotlar yig'ing. To'plagan ma'lumotlaringiz asosida audio matn tayyorlab, sinfdoshlaringizga eshittiring. Mana bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsda Oynay jahon orqali yuz ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling. Bonjour à tous, chers mes élèves, chers mes apprenants, comment allez-vous? J'espère que vous avez bien et vous avez fait tous les devoirs à la maison. Si vous êtes prêts à commencer les leçons de française, nous pouvons commencer. Voilà, c'est le thème d'aujourd'hui. Héritage historique, le tourisme en Ouzbékistan. Donc, c'est le plan de notre leçon d'aujourd'hui. Premier texte, le tourisme en Ouzbékistan, première partie. Deuxième, le tourisme en Ouzbékistan, deuxième partie. Troisième et quatrième, nous allons faire quelques activités avec vous. Donc, expression orale, activité. Activité 1. Engager une discussion autour du document ci-dessous. Le tourisme en Ouzbékistan. Le tourisme en Ouzbékistan, la connaissance des anciennes villes et de la nature. Pourquoi l'Ouzbékistan est intéressant pour les touristes? En quoi se diffère-t-il des autres directions? On peut répondre à ces questions. L'Ouzbékistan est un État avec des villes séculaires et avec une riche histoire. Ses zones naturelles variées, son climat doux et ses gens très hospitaliers. Le tourisme en Ouzbékistan est premièrement des anciennes villes, Samarkand, Boukhara, Kiva, etc. Leur histoire part en profondeur des siècles. Les monuments d'architecture étaient des témoins de Timur, de Genghis Khan, d'Alexandre le Grand, des curiosités du pays, et les villes sont des objets de l'héritage mondial UNESCO. Avec eux, les villes de l'Ouzbékistan, Tashkent, Kokand, Andijan, Shahrisabz, composent l'héritage historique de l'Ouzbékistan. La diversité de la nature de l'Ouzbékistan sera très intéressante aux voyageurs.
Le dessert kizilkum e karakum. Le step, le plateau usturt occupe un vaste espace du pays. Les montagnes de l'Ouzbékistan ne sont pas hautes comme Himalaya et Alpes, mais on peut faire un trek captivant sur les montagnes Tian Shan. Et nous avons maintenant quelques activités. Activité 2. Regardez les photos. Vous connaissez bien ces villes et il faut parler de leur situation géographique, de leurs monuments historiques, de leur population, de leurs coutumes et traditions et de leur hospitalité. Exemple, Khiva est située au nord-ouest de l'Ouzbékistan. Il y a plus de 90 000 habitants. Les gens sont très hospitaliers. Les monuments historiques sont nombreux. Ichan Kala, partie intérieure de la ville, est considérée ville-musée en plein air. Plusieurs médersas, minarets, caravanserais, mosquées et beaucoup d'autres attirent les touristes du monde. Il faut compléter ville, ces monuments, ce qui attire les touristes. Par exemple, Tashkent, ses médersas, places et ses plats nationaux. Chers mes élèves, chers mes apprenants, vous devez compléter et donner quelques informations d'après les villes de l'Ouzbékistan. Donc, activité sur les pages 70. Activité 1, 2, 4e et 5e avec leurs solutions. Activité 1. Regardez ce document et parlez-en. Quel est son lien avec le sujet de l'unité? UNESCO en anglais, United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization et en français Organisation des Nations Unies pour l'éducation, la science et la culture. Cette institution de l'ONU a été créée en 1945 et 1946 pour contribuer au maintien de la paix et de la sécurité internationale par l'éducation, la science, la culture et la communication. UNESCO contribue au maintien des monuments historiques et culturels dans le monde entier. Les monuments de la ville de Khiva, par exemple, sont protégés sous l'égide de cette organisation. Activité 3. Citez les villes touristiques de l'Ouzbékistan et dites par quoi elles sont célèbres. Voilà, c'est la ville d'Andijan et c'est Qashqadarya. Solution. La photo qui est à gauche représente la résidence Oksaroy de Shahrisabz. Cette ville est célèbre grâce à Amir Temur qui est né dans un village de Shahrisabz, ancienne Kesh. Activité 4. Cherchez sur l'Internet le nombre de touristes qui visitent l'Ouzbékistan. Comparez les chiffres de différentes années. Il y a la croissance ou la chute. D'accord. Et maintenant, activité 5. Lisez les phrases ci-dessous et complétez-les. A. Si je devais partir en France.
B. Quand un touriste français arrive en Ouzbékistan? C. Pour rien au monde, je ne voudrais pas passer mes vacances à au en à la dans sans avec etc. D. Si on me propose un voyage en Europe, je vais choisir parce que la continuation à vous. Et me voilà à Paris, je vais visiter. Et voilà, maintenant nous allons travailler leur solution. Activité 4. En 2019, 6 748 500 touristes ont visité l'Ouzbékistan. Et maintenant, activité 5. Ah, si je devrais partir en France, je visiterai tout d'abord Paris et ses monuments historiques. B. Quand un touriste français arrive en Ouzbékistan, il va visiter Samarkand, Boukhara et Kiva. Pour rien au monde, je ne voudrais passer mes vacances en France avec mes proches. D. Si on me propose un voyage en Europe, je vais choisir la France parce que j'aime beaucoup la France, le français et la littérature française. Et la dernière phrase, me voilà à Paris. Je vais visiter le musée du Louvre, le musée d'Orsay, le centre Georges Pompidou et toutes les autres curiosités. Et maintenant, nous allons lire texte « Le tourisme en Ouzbékistan » première partie, c'est la suite. Et deuxième partie, et nous allons travailler avec vous sur le vocabulaire. D'accord, tourisme captivant. Le tourisme en Ouzbékistan, il faut lire la suite du document sur le tourisme en Ouzbékistan et dites ce que de nouveau vous avez appris le tourisme en Ouzbékistan. La décoration unique et la composition des constructions monumentales frappent l'imagination par le travail fin des maîtres du Moyen-Âge. Chaque voyageur est obligé de visiter ces villes. Autrement, la vue de l'Ouzbékistan restera impersonnelle. Dans le cadre du tourisme ethnique, il y a la possibilité de s'installer dans les maisons d'hôtes de famille chez l'habitant dans le camp de yourte au désert. D'étudier le procès du travail des artisans, de goûter la cuisine nationale. Tout cela. Et maintenant, nous allons travailler le vocabulaire. Le tourisme ethnique, le mode de vie, la conception du monde, la quintessence, la salubrité, une cure, une boue curative et une empreinte. Et vous devez trouver leur sens et vous devez écrire sur vos cahiers de vocabulaire et faire des quelques phrases. Où les touristes peuvent s'installer dans le cadre du tourisme ethnique, cocher ce qui ne va pas. A. Chez les habitants. B. À l'hôtel. C. Dans les yourtes. D. Dans les familles. Qu'en pensez-vous, chers mes apprenants? Et vous devez trouver sa solution. Allez-y. Et maintenant, vous pouvez écrire le devoir à la maison. C. Quelles possibilités ont les touristes étrangers? Que pouvez-vous leur proposer encore?
Activité 3, 4 et 5. Ce sont pour faire à la maison comme le devoir. Chers mes élèves, chers mes apprenants, merci pour votre attention. La leçon d'aujourd'hui touche à sa fin. Merci pour votre attention. Au revoir.